Hurmatli do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Xudo xolasa mana bu zafirimizga gibrid xunajin keldi. Hurmatli obunachilar, yurgizib ostalarini ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa zo'r edi, olaman degan kalamizga shoshilasizlar. Bugungi sanamiz 27-dekabr haftaning chorshanba kuni. Hurmatli obunachilar, lekin molda zo'r keldi degan. Sutga to'ygan variant. Aka assalomu alaykum. Tumsa aka, sog'ingiz yaxshimi? Rahmat. Qoyli sutga to'ygan ekan, hurmatli obunachilar, hali yosh ekan. Mana nima deydi, onasini qumsa baqiryapti hozir paytda. Qarang. Juda go'zal. 5 oylik bo'ldi. 5 oy to'ldi uji. 5 oyga to'ldi-a? Bo'yi 1.13. 1.13. 1.10 dan baland. Qarang, bo'ldi. Voy, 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 voy. Juda go'zal sekin. Ana, ko'ryapsizmi? Onasini ana qilyapti, qumsa onasini chaqiryapti. Murat aka? Labbayok. Nechta qilib berasiz narxini aka, chiroyli. Aka, buni 10 million so'rayapman, ozgina kami bor. 10 million? Ha, ozgina. 10 million kami bor aka. Hurmatli obunachilar. Buzog'imiz san'at. Ya, gap yo'q lekin aka. Hurmatli obunachilar, bu buzoq fermamizda ko'p buzoqlar kelib ketyapti, ko'ryapsizlar. Juda tez sotiladi. Narxlari o'zimidan, chiroyli narxda kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Musofir yurgan akalarimiz bo'lsa, mana quloqli raqami 74088 088 oxiri. O'sha bilan shopirdan qabul uydigilari qabul bo'ldi. Mana qarang, oldi qarang. Juda boshqa narsa ekan bu lekin. Endi aylantirib olingcha aka, bu masjid. Mana ko'ringlar hozir. O'ta zo'r. Ostalari ham bor-ku. Sosqalari uzun-uzun deb o'zi ham bor. Mana ostalari. Hoy. Narx 10 million kami bor-a? Kami bor-a. Kelishtirib berasizmi? Dastlabki xizmatga kechib bo'ladi 10 million. 10 million ichida bu yog'i vodiy. Aha. Bu yog'i Samarqand. Vodiy bilan Samarqandga 10 million ichida dastlabki ichida. Dastlabki qildirib. Hurmatli obunachilar, mana 10 millionda ichida dastlabki ichida bo'lyapti. Lekin gibridmisan, gibrid ekan o'zi ham. Menimcha bu simental bilan shu nemismi yo rossiyskimi? Simental bilan nemisdan tushgan. O'shanchidan baqvat-a o'ta. Ham oke sutga yaxshi to'ygan. Sutga to'ygan ham. Onasi chaqiryapti. Onang yo'q endi, bo'ldi endi. Yo vodiyga ketasan, yo Samarqandga ketasan deydi, yoki Voxoga ketasan, yo shu yerda Toshkentga qolasan. Kimga nasib qilsa mana, hurmatli obunachilar. Hozir bundan tashqari aqa yuravering aka, nari sheringdan oldi. Ularni turgan joyini ko'rsatib beramiz, hurmatli obunachilar. Rossiyskiy obunachilar bor. Bu da baqvat, matroslar. Buqalarga o'xshayapti. Lekin sigirmisan, sigir bo'ladi bizga qarab. Xudo xolasa 30 millionlik kamada sigir bo'ladi-da. Ana, juda chaqqon. Hurmatli obunachilar, bu yerda endi mana hurmatli do'stlar. Mana anaqangi gibrid rossiyskiy mana semental qoni bormi endi bunda ham? Oke, bu shoxli variantdi. Xuddi shunga o'xshaydi. Bu gibrid sementa. Semental bilan mana oyoqlar. Rossiyskiy nimadir qoni bor. Narxi nech pul aka mashinalarimiz? Bosh kelishga. 10 million so'm aka. Bu 10 million so'm. Bunisi? Bu rossiyskiymiz. Rossiyskiymiz 11 million. 11 million bu. Faqat ayb yo'q, ovqatdagini siqilib qolgan. Bo'ldi. Mana bilamiz aka. Ularimiz, to'qolimiz nemis, toza. Aha. Ular 10 million kelishtirib beraman. 10 million? Kelishtirib beraman. Mana bizchi varmiz. Bunisi ham 10 million. 10 million. Rossiyskiy bilan gibrid. Bo'ldi. Mashmollarimiz bor hozirgi kunda. Buqachalar tugadi. Buqachalarimiz 3ta bor. Aha. Kichkina sutdan chiqqan ovqatli bo'lni kirgani bor. Ular nech million? Ularni 6 milliondan qilib beraman. Xudo xolasa. Ana shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar, xudo xolasa bugun yangi paytda kelib qolishi mumkin. Aloqada bo'lasizlar, hammaga omad. Kelaverasizlar. Molni zo'rlari shu yerda, xudo xolasa. Mana qarang, molni qarang, go'zalligi, dahshat. Hammaga omad, xudo xolasa kelaveringlar. Yaxshi mollarni sanab sotdilar. Mana shu bir joyda bo'lib qolsa, dastavkalar Xorazmgacha ketaveradi. Bu yo'g'i hammasi shu 5-tasini bir joyda olishsa, bu yo'g'i Xorazm, bu yo'g'i Andijon ketdi. Dastavka qildirib beraman. Shunaqa gaplar. Kelaverasizlar, kelganda yeb sog'ligini ko'rib olinglar. Hammaga omad. Musofirda yurgan ko'k opa-singillarimizga omad tilaymiz. Alloh taolo xudo bo'linglar. Yurtimiz tinch, osmonimiz musofir bo'lsin.
Allah kazalardan Allah'ın özü eserlesin. Hemenimizde kere orası da.